Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga hamda Amerikaning eng janubiy nuqtasi bo'lmoq Key West oroliga xush kelibsizlar. Ushbu orol Florida shtatida joylashgan, shuning uchun Atlantika okeanini hamda Meksikanskiy zalifni ko'rishimiz mumkin. Agarda vodka topib suzib ketsangiz, 150 kilometrdan keyin Kuba davlatiga kelib qolishingiz mumkin. O'zi Key West orolida ko'plab jahon tarixi bilan bog'liq voqealar sodir etilgan. Masalan, 1962-yildagi Karibskiy krizis, bilasizlar, Amerikani va sobiq Sovet ittifoqini o'rtasida urush boshlanishiga sal qolganida. Qolaversa, prezident Trumanning qarorgohi ham shu yerda. Hiroshima va Nagasaki bo'yicha bilamiz 2-chi jahon urushida. Va qolaversa, eng asosiysi Ernest Hemingway'ning mashhur amerikalik yozuvchining uy-muzeyi ham mana shu yerda. Hozirda biz Key West to'g'risida ko'plab qiziqarli video roliklarni olyapmiz Mr. Otabek TV kanali uchun. Demak, barchani ushbu kanalga taklif qilib qolaman. Mr. Otabek TV kanalida hamda Key West orolida ko'rishganda ko'rishguncha.